керек, конкуренцияны көрүш керек, караш керек. Ашып токтоп берсеңиз. Аз аз YouTube-тан дихат кылады. Ха, кыллайбы муну ам, ахыры чай ам алып келесиң. Карасыз универсал болады, универсал болушу керек. Өзбекләр шунака адамлар жуда ям якады, өзбекләрге. Ма өзбекне кадырмаган, яманлык башласам өзбек өзбекмен. Зор манда өзен билдим ки. Толмай калса абаха, толып калса зор ишадым да. Nima dedi, zo'r bo'ldi, sho'rlarni yuvdim dedi, mashaqa zo'rmanda dedi. Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Space Academy va Space Academy talabalari bilan suhbat davom etadi. Bugun mehmonimiz Fayozbek, familiyasi bilmayman, bemalol so'rashingiz mumkin. Assalomu alaykum hammaga, assalomu alaykum Space Academy obunachilariga va muxlislariga. Mening ismim Fayozbek, familiyam Nurmanjonov va mening yoshim 18 da. Xo'p, sizga nima deydi? Savollar berishdan oldin aytib o'taman. Fayozbek oxirgi SMM kurslaringizdan bitirgan. Oxirgi emas, endi SMM Foundation kursini bitirgan va Dubayga yo'llanmani qo'lga kiritgan baxtli talabalardan bittasi. Xudo xohlasa, aprel oyida, may oyida, may ro'zadan keyin sizni Dubay kutyapti. Sheyxlar kutyapti. Kim bilan kutyapti bilmaymiz, xullas Dubay tabriklaymiz yutganingiz bilan. Keling qisqacha shu SMM sohasiga kirib kelishingiz haqida gaplashaylik. Hammasi nimaga SMM sohasini tanladingizki, siz 18 yoshsiz, endi nima bu sohadan ketmoqdasiz? Ketmoqdasizmi? Ha, endi ishlamoqdasiz. Yo'q, ishlamayman, bu sohada turibman hali. Nimaga SMM tanladingiz? Ha, vot. SMM-ni tanlagan sababi o'zi bir o'zimda bir 16 yoshimda 16 yoshlarimda bu narsa paydo bo'ldi bizda. Boshida endi oddiy qanaqadir chalaparcha SMM ishlab bo'lardi. Bu narsaga men ishonmasdim. To'g'ri, bu qanaqadir qo'pol qilib aytganda qanaqadir alda pulni olish deb o'ylardim. Qanaqalar bor unaqalar. Unaqalar bor, har xil boshida hali hech kim bilmasdi SMM nimaligini. Qanaqadir odamlar Instagramda profilini kamdan-kam bizneslar o'zini yurg'izardi. И oxirgi mana shu oradan 1 yil o'tib bu narsa bittada potok bo'ldi, ko'payishni boshladi сразу. O'sha akademiyalar ko'payishni boshladi. Mana shu SMM o'rgatadiganlar juda ham ko'p, onlayn o'rgatadiganlar juda ham ko'p. Bu narsani bildim, to'g'ri. Birinchi chiqayotgan SMM ishlari ko'p Rossiyadan kurs olib, o'rganib olib, keyin bizga ishlarsiz ishlashmasdan turib, portfoliosi bo'lmasdan turib o'rgatishga o'tishdi. Boshida rasa o'ylandim, как бы ma'qulligini o'qisammi, o'qimasammi, lekin to'g'risi juda ham qiyin bo'lgan. Ashy maktab bitirayotgan paytlarim 10-11 sinfligimda ma'lum bir bitta sohani tanlab, o'sha sohada ketish degan narsa bab odam oldiga keladi-yu. O'sha narsa bo'lganda juda ham qiynalganman ma'lum bir sohani tanlashga. Ya'ni shu yoshimgacha men endi adamam, akam bilan tadbirkor insonlar, ular bilan birga yurganman-da. Mana shu bozorda, kafe, restoranlarda, mana shu qalada tadbirkorchilikdan ichida yordamlashib ish o'rganib yurganmiz. Imin shu sohani ichida yurganman. Lekin telefonda ko'p videoga olish, Instagramga publikatsiya qo'yardim, o'zimni narsalarimni olib, ko'chalarni videoga olibdim, yo'q, mana shu yurg'izishga. Как бы Instagramga juda ham qiziqib qolganman. Juda ham mana shu ichiga kirgandan keyin уже ordan ozgina o'tib qiziqib qolganman shu narsaga. Keyin уже SMM chiqqan. Qarasam, mana ana qiziqishlarimni to'rkiyapti, SMM. To'g'ri qarasam, SMM shunaqa sohaki, to'g'ri bu Facebook, Instagram, to'g'ri sotsialni sessiya bilan siyozimda bu narsa. Yi menga juda ham qandir bu yoqqan boshida. Rasa o'ylanganman, buni sohaga kirsammi, kirmasammi deb. И уже YouTube ga kirganman. YouTube ga kirib, bitta SMM deb yozib, shu начальный базаларни qaysidir ma'noda qiziqib olish uchun informatsiya olganman, tortganman. Informatsiya tortgandan keyin boshqa bitta uchadni centerga registratsiya qildim, chaqirishdi, bordim, probni darsda o'tirdim. Shuda probni dars qanaqadir zo'r bo'lmadi unchalik. Qanaqadir men kutgandagidek narsa bo'lmadi, qanaqadir boshqa narsa kutdim. Boshqa narsani xayol qilib borganman endi yoqqa. Men kutgandagidek narsa bo'lmadi qanaqadirdek. Bo'ldi shu bilan keldim, yana o'zimni o'sha qotgan, yordamlashib yurgan ishlarim yana qiz davom etdi. Oradan yana oradan qidirib 7-8 oy o'tib ketdi. Keyin qarayman Instagramda mana shunaqa SMM bilan shug'ullanib, ko'p natijaga erishayotgan odamlar chiqyapti, kompaniyalar chiqyapti, firmalar chiqyapti uje. Qattandir Space Academy chiqib qoldi. Keyin уже oradan vaqt o'tib qattandir Space Academy chiqdi. Уже Space Academy kelayotgan paytimda уже qanaqadir ozgina bo'lsa ham bu narsa haqida bilimim bor edi. Ya'ni target degan narsalarni YouTube'dan, internetdan olib, tanishidan kurs olib turib, ozgina o'rgangan joyim bor edi. Как бы уже интерес bor edi bu narsa, понятие bor edi SMM haqida, xullas nol mashidimchi.
Уже СВМ кейгандан кейин бу жакка келдим, окуш башланды, башка окудук, үч вакыт, мисалы 1.5 ай окудук, и ярым ай ушу практика, мен уже проект алдым ортосунда, шу как раз таки бир ай өткөндөн кийин проект алдым. Уйду көрсөтүп, мен ашке, мен ушу проект алмакчыман деп. Хажыбай, Хажыбай, Тажыбай айтады. Yomon bo'lib qolsa ob-havo muammo, agar yaxshi bo'lsa men zo'rman-da, o'zi bilodim deysan. Majdaga joyim qo'yib yoramiz hozir. Videodan kesib shunga o'xshab desam, zo'rman-da o'zi bilodim, keyin loyiq qolib ketdim. To'lmay qolsa ob-havo, to'lib qolsa zo'r ishladim-da. Yo, yaxshi, o'zi darslarni ham sezilardi, savollarga javob berishingizdan keyin kursdoshlarga yordam berishingizdan orasida yordamlar berib такой лёгкий дейдин, сенин ёрдамга беради, шунуси ҳам яхши. Хўп, лойиҳа олишгача бўлган муддат ҳақида гаплашайлик. Курсларни битирдингиз, ундан кейин лойиҳа излаб юрдингизми ё бўлмасам уже лойиҳа бормиди? Уже ҳозир айтганимдек, уже курси, силарнинг курсингиз уже ўртароқда, уже ўртасига келиб, уже олдим. Как раз таки биз декабрда курсни бошлаган бўлса, январ бошида мен уже битта проектни олдим. Ошо ҳаракат қилиб, ошо аздиган ўргатганларда, кетганлардаги презентация қилдим. Ундан олдим мен oddiy bo'lsa ham 100 dollarga 150 dollarga bo'lsa ham proyekt olmoqchi bo'lib rosa ko'p холодный зону qilganman. Ну, nima deydi? O'xshamagan. Да, o'xshamagan ko'pi. Как бы telefonni o'zidan bo'lgani uchun qanaqadir ishonmaydi. Да, да, aldayapti, o'shanga darsni deb o'ylashgan. Lekin уже bayaqigandan keyin уже prezentatsiya boshqa mana azigan o'rgatganlar ano har bitta darsda azgina-azginadan berib ketarlar-da. Bir chimdan berib ketarlar qanaqa proyekt olish bo'yicha. И презентация қилдим. Олмоқчи бўлган проектимни битта жой кузатиб юрардим. СММни яхши қилмасди, лекин жуда ҳам бир менга қизиқ бўлган анақа эди телефон, яъни ўша техника. Бренд номини айтавering, биз кўрсатамиз, керак бўлса. Apple Pro. Instagramда кузатиб юрардим уларни, и улардан ҳам телефон ҳам харид қилиб турардим. И бир кун қизиқ бўлиб қолди, буларга СММ керак эмасмикан деган хаёл келди. Яъни уларни қандайдир особенно битта визуал юқ эди. Текстларини ёзишарди, яхшими ўзига ши ёзишар экан. Мен то, что бу кейин бориб билдим бу нарсани. Бир текстларни ўзига ёзиш, ўзига ши ёзишар экан, жуда ҳам коротко, яъни айтилик, ёзишарди. UL-да қатнашган экан. Ундан олдин ўша Instagram ўзидан продвижение кнопка орқали ўзингизга примерно настроить қилиб, как бы аниқ ёзган, аудитория ёзган. Аудиториясы ёмон эмас, активный, но giveaway бўлган ҳисобига ҳам қандайдир охирги маротиба мен боршини олдим, giveaway ўшканлиги ҳисобига қандайдир активность азгина тушган эди. Tushgan edi bo'ldi. Ya'ni o'shani borib xullas oldingiz. Birinchi soqqa qancha bo'ldi xullas? Birinchi chek boshiga qanchaga oldingiz? Birinchi chek o'rtacha birinchi oy endi men onlayn ishladim ularda. Udalon ishlaganim hisobiga как бы klient bilan ham qanaqadir qaysidir ma'noda oxirgacha ham chotki dogor bo'lmadi. Chunki dogorda haqiqatdan o'pitim yo'q edi, chunki undan oldin dogorlar qilmaganman. Demo emas, shu proyektni yurgizgan bo'lsam, tanishlar proyektini yurgizganman-da. Ular bilan o'sha ochiq oydan bemalol bab qarindoshingiz yoki yaqiningiz gaplashib turasiz. Endi u klient bab birinchi klient edi, qanaqadir umuman men tanimaganman, birinchi marta ko'rib turibman, azgina hayajon bo'lib, boshqa bo'lib chotki bitta dogor to'g'risini aytsam, qila olmadim, qilmagan ekanman o'sha payt. Vot. Birinchi chek xullas endi конечно bu Alloh rizqi nima aniqsa shu bo'ladi. Nolimaymiz, yaxshi bo'ldi. O'rta qancha bo'ldi? Birinchi oyga shu 200 lar atrofida, 200 dollar atrofida. Voh, birinchi oyga 200 dollar oldingiz. Endi bilaman, o'zi esa birinchi oylikni olganda xursand bo'lib ketadi. Nima qildingiz u pulga? Yo, u pulni olib, конечно, uydagilarga anaqa berdim. Birinchi pulni olgandan keyin u anaqa qildi-da. Duo qilib, yo'l-yo'l qilib, mana shu xodi endi ko'rajitin yana ham zo'r bo'lsin deb qilib duo qildilar, mana boshqa qildilar. Juda ham xursand bo'ldim, yaxshi bo'ldi. Как бы, ano men o'ylaganimchalik bo'lmasa ham, lekin baribir olgandan keyin уже qanaqadir o'zimga yana uyerimiz oshdi, to'g'ri bo'ldim, men уже bu sohaga o'tish boshlayapman. Boshqa protsess nima bo'ldi? Boshqa sferada как бы administrator bo'lib, kanselskiy ishlardim. И kanselskiy nima anaqasini ham qilardim. Masalan, buni ham qilardim, qo'ldan kelgancha. Uni o'qimagan edim bu narsaga, anaqa zo'r qo'ldan kelgancha, ну, yomon bo'lmasdi deb o'ylayman. Target Sezan Bekiri, как раз таки hozir ham yurg'izaman. Sezan Bekiri. Да. Сразу aytaman, rasmlarda ozgina muammo bor, o'zim telefonni olganman. Ну, har holda yuritilyapti-da. Yuritilyapti, ну, joy yomon emas-da, har holda. Да, men yomon emas, dabdala deydi. Yo, hazirlashdim, yaxshi. Sizlarga ham ko'rsatiladi, bir bemalol kirib obuna bo'lib qo'yishingiz mumkin. Xo'p.
Sezam Bakery, Apple Bro, yana loyihalar bormi? Da, Ramunchi yoz ko'rsatgandiki, u ham to'rsinchidan tanishi profil bo'ladi. Hozirgi vaqtda 3ta loyiha bor ekan, uzr gapingiz bo'ldim. 3ta loyiha. Qanaqa qilib loyiha olish kerak? Birinchi nima qilish kerak? Shuni ayting. Ну, loyiha olishdan oldin birinchi shu loyihani konkurentlarini o'zini qiziqib ko'rib chiqish kerak-da, uni konkurentlaridan qo'rqdi o'zi oldin. То есть, o'sha mijozga yo'nalishdan oldin, ya'ni unga telefon qilib, yoki oldiga borib, mana shunaqa narsa qilib bermoqchiman, deyishdan oldin, azgina o'tirib, oldin uni anaqalari, konkurentlaridan qo'rqotganini ko'rib olish kerak ekan-da. Вот, oldin konkurentlari nima qilyapti, nima bilan shug'ullanishyapti, nima sotishyapti, video prosmotrlari qanaqa? Короче, hammasini analiz qilib, keyin tadbirkorga ko'rsatish kerak. Mana sani konkurenting shu ishlarni qilyapti. Agar sen qilmasang, bo'ldi, tugadi biznesing. Yoki bo'lmasam, kamroq prodajda yuraverasan deganda ko'rsatib qo'yish kerak. Bu birinchisi. Siz tanishlardan ham oldim, yo tanishlarni ham olishni endi barib, birinchi biz o'zimiz maslahat beramiz, tanish bilishdan so'ranglar, biznesi bo'lsa qilinglar. A uni portfolio qilgandan keyin qolganiga pulli proyektlarga o'tib ketishingiz mumkin. Xo'p, fakaplar haqida gaplashsak, nimalar bo'ldiki, siz afsuslanasiz, mana shu ishni qilib qo'ydim, 18ga kirib o'zi afsuslanadigan narsa bo'lmasa kerak aslida. Lekin hozir 18ga kirganlar juda ko'p narsa ko'rayapti, shuning uchun. Nima muammo bo'ldiki, siz shu xatoni qilmaslikni tavsiya qilasiz boshqalarga? O'p. Dogurni tavsiya qilgan bo'larim, chotki qilib qolinglar, mana shu klient bilan gaplashyapsiz, qandim gap-gapingiz to'g'ri kelyapti, bo'ldi, klient to'g'ri rozi bo'yapti. Ma'lum bir narxga, ma'lum bir ishni qilishingizni chotki dogor, ish vaqtingizni ham chotki dogor qoringlar, hammasini. Ya'ni klientda shunaqa narsa, o'zbekchada uchiradigan narsa, bitta ish yetadi, ishingizdan tashqari bitta ish yetadi. Qilsangiz, уже sekin ikkinchisi behat qiladi. Ha, qilmaymi buni ham. Oxiri choy ham olib kelasan. Qilsangiz universal bo'ladi, universal bo'lishi kerak. O'zbeklarga shunaqa odamlar juda ham yoqadi o'zbeklarga. Men o'zbekni qadrman, yomonlik boshlasam o'zman o'zbekman. Chistik. No, juda ham yoqadi o'zbekistonliklarga universal odam bo'lsa, hamma ish qilib ketaversa. Endi shu narsada menda muammo bo'ldi, ya'ni birinchi klient mendan universal bo'lishimni qaysi ma'noda xohladimi deb o'ylayman. Ya'ni uni yomonlamoqchi emasman, juda ham yaxshi xarakterli, juda ham zo'r muomalali inson edi. Faqat uni talablari sal boshqacharoq chiqdi keyincha. Ko'p narsa so'rayapti. Da, shuna qilsa ham bo'ladi. SMM kelganda mani o'pitim uchun, mani birinchi ilk qadamlarim uchun mani qilgan rezultatlar, mani chiqargan narsalar, kontentlar bu yomon emas deb o'ylayman, chunki men u kontentlarni chiqarib bemalol boshqa proyektlarimga, boshqa anaqalarga ko'rsatdim, nima? Portfolio qilib bera oldim. Mana deganimda ko'pchiligi yoqdi, ya'ni o'zingiz ham ko'rdingiz, litso bo'lib chiqishni boshladim, ya'ni o'zim videoda chiqishni boshladim, gapirib boshqalar rasa hayajonli bo'lib. Do'stlar, xullas juda ko'p chet el so'zlari ishlatilyapti. O'zbek, misol uchun chistiy o'zbek, bu haqiqiy o'zbek degan ma'noni anglatadi. Litso bu yuz, bashara degan ma'noni anglatadi. Ya'ni biron bir brendning yuzi bo'lib o'zi chiqqan bu. Bu nima o'rnatadi? Mijozlaringizda sodiqlik, loyalnost o'rnatadi. Hamma so'zlarni tarjimasini bilish uchun bizning Space Academy kanaliga obuna bo'lib qo'ying. Xullas, Telegramlarda kuzating, biz chiqaramiz chistiy o'zbek deb, tagiga payozbek qo'yib qo'yamiz. Chistiy o'zbek bu qoniga rus aralashmagan odammi yo bo'lmasa boshqa? Xullas, ko'rdinglar, fakaplardan klientlar juda ko'p narsa so'rashadi. Ya'ni mijozlar siz qilayotgan ishdan ko'p ham yana ko'proq narsa so'rashadi, sizga taalluqli bo'lmagan. Aslida sizga taalluqli bo'lgan bo'lsa, mayli qilish kerak. Lekin bo'lmaydigan bo'ladigan bo'lsa, uzrni so'rab, yo'q aka deyish kerak. Ikkinchi xato bu dogor, ya'ni shartnoma. Shartnoma asosida ishlash kerak. Mana shu fakaplarni aytib o'tdingiz. Xo'p, endi keling Dubay haqida gaplashamiz. Dubay degan qo'shiq bormi-da? Da, bor. Ko'rishmasak jonim Dubay degan. Dubayga borsam, videolarni montajga qo'yaman deb chaqiraman. O'sha joylarni. Dolazda Dubayga borsangiz, bizni ham unutmasiz. Da, yo'q, dol. Bitta Burj Khalifani olib kelarsiz. Nasib qilsa, Payozbek hozirgi kunda SMM loyihalarini yuritmoqda, Apple Bro va boshqa loyihalarni. Undan tashqari, yaxshi o'qigani uchun biz Marmaris Tour loyihasiga ham qiziqishingizni tavsiya berdik. Marmaris Tour ham hozir SMM menejer qidiryotuvdi, o'rtoqlarimiz, akalarimiz. Hozir shularni mana shu proyektni protsessida o'ylab harakat qilyapman. Ya'ni yana bir-ikkita azgina kichkina talabchilar qo'yishdi, o'shaning hisobida o'sha bir-ikkita programmalarda ishlab, o'shani hozir
o'rganyapsiz. Da, uyda bo'lgan paytimda vaqtim bo'sh bo'lgan paytda shu vaqtda ajratib shu narsani o'rganib uyda internetga kelib o'rganish harakat qilamiz u xolasa. Shu o'rganing, o'zingiz ustingizda ishlash kerak. Ba'zilar aytadi-da, klient mana shunaqa talab qo'ydi, bu mening ishim emas. Kompyuterni ishlatsa sizning ishingiz. Misol uchun, kompyuter berib qo'yishi mumkin yoki o'zam kompyuterda ishlay olasam, Excel farqi yo'q. Bu narsa sizni nima deydi, nimalarga javob berishingiz hammasi kurslarda o'rgatiladi. Xo'p. Yana nima? Maslahatmi? Yo'q, maslahat emas, endi 18 ga kirib maslahat beradigan darajaga bormadingiz. Nima deysiz, mumkin o'zingiz hissiyotlaringiz haqida gapirib bersangiz oxirgisi. Hissiyotlar juda ham zo'r. Men hozir xatolik qilayotgan bo'lsam, men ushlamayman bu xatolardan, chunki real birinchi qilgan birinchi loyiha o'tganda qilgan xatolarim hozir menga juda ham zo'r plus ishlayapti. Ya'ni hozirgi keyingi loyihalar bilan men o'zi harakat qilaman, yana ham yaxshiroq dogovor qilishga, va undan tashqari o'sha muammolarda kerakli bo'lgan o'sha minuslarimni to'g'irlashga harakat qilaman. Yana narsalar o'rganishim kerak bo'lyapti hozir. Ya'ni SNM'dan tashqari o'sha yana bitta programmalarda bu narsalar ishlash, ya'ni men o'zimga haqiqatdan bu narsa kerak bo'lyapti. SNM shunaqa narsa ekanki, mana endi mana shu narsaga chekirib bildik. SNM bitta joyda o'qib chiqib, bitta 3 oy 4 oy ichida unda bitta o'rganib olib bo'ldi. Bo'lma, endi SNM shu bo'laman. Umr oxirigacha mana shundan amni qotib pul topaman deb o'ylash kerak emas ekan. Ya'ni sotsialniy media marketing o'zi umuman marketing shunaqa narsaki, haqiqatdan yildan yilga, oydan kundan kunga yengilar, yengi narsa chiqib turadi. SNMchi bitta o'qidi bo'ldi emas. Tirif olish kerak emas ekan, haqiqatan. Har kuni o'rganish kerak, har kuni internetga kirish kerak, konkurentsiyani ko'rish kerak, qarash kerak. Mana shu to'xtab tursangiz. Hozir YouTube'dan topib qo'ydim bu muzikani. Mana shu qonun qoidalarga amal qilinglar, to'xtamanglar, o'zingizlarni ustingizda ishlanglar. Muzikali gap emas bu, lekin qilish kerak. Mana shu ishlarni qiladigan bo'lsangiz, rivojlanasiz. Xudo xolasa endi keyingi kurslarimizda Dubay emas, mashina yutib olishingiz mumkin. Yutib olish emas, erishish mumkin. Mehnat qilib erishdi bular. Ya'ni yaxshi o'qidi, mehnat qildi, erishdi, biz ham berdik. Siz ham yaxshi o'qing, erishing, mana shu yutuqlarga noutbuk bo'lishi mumkin. Hozir yana noutbukni o'ylayapmizda. Misol uchun Spark o'rniga Spark qancha 90 millionmi? 90 millionga hisoblasangiz 6 milliondan 15 ta noutbuk berar ekan. Undan ko'ra 15 ta bolani noutbuklik qilsak yaxshiroq bo'ladi degan variantda kelyapti. O'shanga ko'p odamga foyda tegadi. Ba, o'sha narsaga erishmoqchi bo'lsangiz, marhamat, keling, istalgan kursda o'qing va marketing ismida o'qing, oling. Xullas shunaqa, rahmat intervyu uchun, zo'r bo'ldi. Takoy nima deydi? Bu takoy so'zining tarjimasi chiqadi. Zo'r intervyu bo'ldi, ya'ni hissiyotlar bilan, realni keyslar bilan yoritib berilgan. Omad tilaymiz keyingi ishlarda. Yana sog' bo'lasiz. Charchamaysiz, bo'l. Протянул аук, сейчас включу. Все мои волки делают.